bismillahi rohmanir rohiym boshlang'ich arab tili darslarimizni davom ettiramiz biz o'tgan darsda va harfi bilan tanishib o'tgan edik bugungi darsimiz ha harfi haqida bo'ladi darsimiz davomida ha harfining yozilishi talaffuzdagi qoidalari o'qilishi tushuntirib o'tiladi keyin esa o'tilgan dars vazifasining tahlili hamda yangi vazifa beriladi bugun o'tadigan harfimizning ko'rinishi boshqacha ko'rinishda albatta bu harfning imlosini diqqat bilan ko'rib chiqishingizni so'ragan bo'lar edim ko'rib turganingizdek ushbu H harfining imlosi faqat o'rtada keladigan ko'rinishdan boshqa barcha ko'rinishlari satr ustida yoziladi so'z orasidagi ko'rinishi esa yarmi satr ostida yarmi esa satr ustida bo'ladi demak yozib ko'ramiz birinchi ko'rinishi so'z boshida keladigan ko'rinishi mana bu qismidan boshlab yoziladi mana shu yerdan pastga o'ng tomonga keyin chapga ozgina yuqoriroqqa aylanib chapga teparoqdan qalamimizni qo'yib mana shunday o'ng tomondan pastga chiziqqacha qaytib chapga teparoqqa aylanib turib chap tomonga ketamiz mana shunaqa Harfni yaxshiroq tushunishingiz uchun mana bu ikkita qismni orasini ajrataman mana shunday yozilyapti mana bu chiziqni mana bu yerga yopishtirsangiz mana bu ko'rinishlar bo'ladi demak mana bu yerdan boshlanyapti pastga qarab ketyapti keyin chapga keyin aylanib yana chapga mana shunday keyingi ki ko'rinishi ham xuddi shunday yoziladi faqat mana bu qismlari ozgina yoyilgan mana satr ustidan chap tomonga shu yerdan pastga ketamiz aylanib chap tomondan tepaga to'g'ri keyin o'ngga keyin aylanib yana chapga mana shunday ko'rinishda mana bu yerdan boshlanadi chapga ketdik keyin pastdan aylanib tepaga chiqdik keyin o'ngdan aylanib chapga ketdik bu harfni ham orasini ajratib ko'rsataman tushunishingiz uchun mana shunaqa orasini ajratib qo'ydim xohlasangiz orasini ajratib yozing xohlasangiz shundoq yozishingiz mumkin bunisini ham orasini ajratib yozish mumkin uchinchi ko'rinishi satr bo'ylab chapga keyin bir katak miqdorida tepaga keyin esa to'xtab mana bu qismdan mana bunaqa shakl yoziladi mana shunday demak bu ko'rinishi ikki urinishda işte yoziladi birinchi chiziq chiziladi keyin mana bu aylanadi so'z oxirida keladigan alohida ko'rinishi dumaloq yozishingiz mumkin lekin ruchkada yozayotganligimiz yoki qalamda yozayotganligimiz uchun bunaqa hozir tushuntiradigan uslubimda yozganimiz yaxshiroq katakning mana bu qismidan ruchkamizni bosib pastga o'ngga keyin esa chapga aylanib turib tepaga mana bunaqa ko'rinishda yozishingiz mumkin ruchkada yozayotganligimiz ingichkaroq narsada yozayotganligimiz uchun mana shu ko'rinish yaxshiroq bu ko'rinish qalinroq bir asbobda yozsak agar chiroyli chiqadi lekin ruchkada bu ko'rinishni yozsak agar chiroyli chiqmaydi buni ham yozmoqchi bo'lsak agar mana bunday yoziladi mana bu yerdan boshlanib o'ng tomonda aylanib yana shu yerga tutashadi mana bunday mana shunaqa ko'rinish shu imloni tushuntirgan joyimizni qaytib ko'rib chiqishingizni so'ragan bo'lar edik endi esa ha harfining talaffuzi ha harfining talaffuzi o'zbek alifbosidagi h harfi talaffuziga o'xshash ya'ni bizda H harfi qandoq talaffuz qilinsa arab tilidagi ha harfi xuddi shunday talaffuz qilinadi faqat bizda o'zbek tilida noto'g'ri tushunchalar kirib qolgan yumshoq ha qattiq ha degan tushunchalar kirib qolgan aslida bunaqa narsalar yo'q yumshoq va qattiq ha degan tushunchalar umuman yo'q ha bor va xha bor aslida bugun o'tayotgan harfimiz ha harfi va biz ko'cha terminda aytganimizda yumshoq ha bu harf yumshoq bo'lganda ham eng yumshoq harf desak ham bo'ladi chunki bu harf to'siqqa uchrab chiqmaydigan undosh harfdir biz undoshning ta'rifini aytib o'tgan edikki talaffuz qilinayotganda to'siqqa uchrab chiqadigan harflar undosh harflaridir degan edik lekin ha harfi to'siqqa uchramay chiqadigan undosh harfdir ha harfini talaffuz qilayotganimizda hech qanday to'siq qa bo'lmasligi kerak ha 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 deb chiqish kerak halqumning tubidan ya'ni ha yoki ha yoki sh bo'lib chiqmasligi kerak ha harfining qoidalari ha harfi ha, harf, sukunli nundagi bildirish izg'or qoidasidagi olti halqum harflarining biridir ya'ni halqum harflari oltita ha harfi o'sha oltita harfning biri sukunli nundagi izg'or qoidasi quyidagicha nun harfi sukunli bo'lib undan keyin olti halqum harflarining biri kelsa agar nun harfini bildirib o'qishlik juda ham oddiy nunni nundek o'qiysiz xolos hozirgi darsimizga taalluqli joyi nun, nun harfi sukun bo'lib undan keyin ha harf kelsa nunni bildirib o'qishimiz kerak bildirib o'qishda ozgina ushlab aytamiz shunda aniq chiqadi mana m i n sukun h u izhor bo'lyapti chunki nun sukun bo'lib undan keyin halqum harfi kelyapti Minhu min hu deb o'qiladi huda ham hu hu deb chiqishi kerak min hu yoki min hu bo'lmasligi kerak min hu bo'lib yengil h harfi bo'lib chiqishi kerak keyingisi m i n sukun h izghor mana bu yerda u m sukun mda ozgina cho'ziladi minhum minhum yana bir bor alohida aytib o'taman ha harfini hech qanday to'siqsiz talaffuz qilishga harakat qiling agar to'siq bilan talaffuz qilsangiz unda bugungi ha harfi bo'lmaydi n a h sukun r u mana bu yerda yo'g'onlashtirish bor nah ru nah ru mana shunaqa mana bu yerda naq ru yoki nah ru deb talaffuz qilsangiz xato bo'ladi bizda o'zbek tilida ha harfi qandoq talaffuz qilinsa shundoq talaffuz qilamiz biz hali o'zimizning tilda uchramaydigan arab harflarini o'tmadik vav wow harfidan tashqari endi vav wow harfi ham jins jihatdan bizda bor harf endi esa o'tilgan harflar va ha harfi qatnashgan so'zlarni o'qiymiz birinchisi h a b sukun tebratish yengil ha be -h, h, -h, h a m sukun ozgina cho'zamiz ham ham h a l sukun ozgina yoyiladi cho'ziladi hal hal h u ve a huva huva hu, hu, hu. h i ye a hiya hiya z u h sukun yo'qoladi zo zo a h a m sukun ozgina cho'ziladi Ahem, ahem ve a, h, a b, We, he, We, he Le, a bas konuuyor da tekrar etmiş bu. Ve hebe, ve hebe la he, Le, he Le, a bas konu tekrar ettiğinde la hebe, la hebe la he um bas b i h i m sukun ozgina cho'ziladi bi him bi him m i n sukun he u izhor qoidasi nuni bildirib o'qiymiz min hu min hu m i n sukun he u mana bu yerda izhor nunni bildiramiz m sukun ozgina cho'ziladi min hum minhum ila ya sukun ya harfi sirpantirladi yumsho harf H, i ilayhi ilayhi hamara ro hamaro hamala hə, hamala ila ya sukun yumshoq harf cho'ziladi h i m sukun bu ham ozgina cho'ziladi ilayhim ilayhim a m sukun ozgina cho'ziladi h i l yoyiladi sukun bo'lganligi uchun h u m sukun ozgina cho'ziladi am hilhum am hilhum endi esa ketma ket o'qib beraman هب هب هم هم هل هل هو هو هي هي زه زه أهم أهم وهب وهب لهب لهب لهم لهم بهم بهم منه منه منهم منهم إليه إليه همر همر همل همل, همل إليهم إليهم amhilhum <imgülüm> amhilhum <imgülüm> mana shunday endi esa o'tilgan dars vazifasining tahlili birinchi so'z vav harfining birinchi ko'rinishi ustida a keyin kaf harfining birinchi ko'rinishi ustida a keyin esa ro harfining ikkinchi ko'rinishi ustida a e k ro bo'ldi ro harfi yo'g'onroq o'qiladi vo harfining birinchi ko'rinishi ustida a lam harfining birinchi ko'rinishi ostida i ya harfining uchinchi ko'rinishi ustida a we li ya bo'ldi keyingisi alif ostida i mim harfining birinchi ko'rinishi ustida sukun lom harfining ikkinchi ko'rinishi ustida a alif harfining ikkinchi ko'rinishi ustida a mana shunday im bo'ldi lekin shu yerda yana bir aytiladigan narsa bor lom bilan alif qo'shilsa odatda bunday qo'shilmaydi mana bunday qo'shiladi mana shunaqa qo'shiladi ya'ni lomni mana bundoq birinchi yoziladi keyin alifni egri qilib qo'yiladi ustiga bu oldinda ulangan bo'lsa agar shunaqa yoziladi ya'ni mana bunaqa bo'lsa aynan shu so'zda mana shunaqa yoziladi ya'ni imla so'zi mana shunday yoziladi bunaqa yozsak ham bo'laveradi lekin mana bunisi to'g'riroq yaxshiroq chiroyliroq chiqadi to'rtinchi so'z vov harfining birinchi ko'rinishi ustida a kaf harfining birinchi ko'rinishi ustida a za harfining ikkinchi ko'rinishi ustida a we k z bo'ldi shunday kaf harfining birinchi ko'rinishi ustida a vo harfining ikkinchi ko'rinishi ustida skun harfining birinchi ko'rinishi ustida a b harfining uchinchi ko'rinishi ustida u kau kabu bo'ldi shunda vo harfi sukun bo'lganda sirpantiriladi yumshoq harf undan oldin a kelsa vo harfining birinchi ko'rinishi ustida a za harfining birinchi ko'rinishi ustida a ro harfining ham birinchi ko'rinishi ustida a shunda wa zero bo'ldi bugungi darsimizning vazifasi esa quyidagi so'zlarni arab yozuvda shakllantirasiz e'tiboringiz uchun tashakkur salomat bo'ling vassalomu alaykum va rahmatullohi